Assalomu alaykum, hurmatli Nur Mebel obunachilari. Mana, xudo xohlasa, hop, kecha buni shorts videosini qilib qo'yuvdik. Xonobodga olib kelib o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, suv omborida yanagi ekan. Olib kelib o'rnatilgan jarayoni, xudo xohlasa, mana o'rnatib bo'ldik. Bu ishimizni razmerlari 430 ga 230, komplektida taburetkasini to'rtta qilib berdik, o'zi uchta bo'lardi. To'rtta qilib berdik. Materiallari ham, xudo xohlasa, qimmat materiallardan, xudo xohlasa. Bolishlarini ham oqdan qilib, ko'zga ko'ringanda яркий roq ko'rinishligi uchun chiroyli qilib o'rnatib berdik bu ishimizni. Mana, orqalari ham o'zini materialida, doim aytaman, orqasi o'zini materialida. Mana, ochiq to'g'ri kelib qolsa ham, o'zi bilan bir xil bo'lib, chiroyli bo'lib turadi. Shuning uchun orqasini ham o'zini materialida qilamiz. Ichilari 100% sosna yog'och, pampers prujinada bo'lgan. Garantiyalari bor, 5 yilgacha garantiya beramiz, xudo xohlasa, sinishiga, cho'kishiga. Hop, dekorlari ham o'ziga moslab, tilla bilan зеленый цвет kollaboratsiya qilib ishlaganmiz. Журнальный stollari ham, hop, MDFli bo'ladi. Olti oyoqlik. Журнальный stolning razmeri 270 ga, bu yoq eni 90 bo'ladi. 90 ga 270. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Mana. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib beramiz. E'tiboringlar uchun rahmat.